Valla hamaga salom. Ko'pchilik avtotuningga nima bo'ldi? U yoq bu yoq deb rosa ko'pchilik yozyapti-da. Bolalar, Alloh sinov berdi. Bizi sinovdan zo'r o'tdik, xudo xolasa. Avtotuning yonib ketdi. Nimaga xursand bo'lsam, u yoq bu yoq deb yozishingiz mumkin. Yong'in shunaqa narsa ekan, bekorga ichmaydi-ku. O't balosidan, suv balosidan asrasin deyshadi-ku. Meni o'zimni ko'zimni oldida bo'ldi-da shu yong'in. Bitta portlash bo'ldi, yong'in chiqdi, bizi keldi, o'sha yerga o'chirmoqchi bo'ldi. Imkoniyat bo'lmadi, bir chelik bilan hishansan hal qilmasdi. O'shaning uchun ehtiyotingizni qilib qo'yinglar sizlar ham bolalar, seriyangizga yaxshilab qarab qo'yinglar. 15 minutda mana shu butun seriyangizni qoplab oldi. Nima deymiz endi? Men xursand tarafim bilasizmi nima? Hech kimga jabr yetmadi. Bolalarga ikki bizani komanda bor, 70 taga yaqin komandamiz bordi. Hech qaysiga hech narsa qilmadi. Men o'shandan xursand bo'lman to'g'risi. Bir oy muhlat kerak. Bir oy ichida bizni tiklab olib, xudo xolasa hafta serizimizni bundan ham zo'r qilib tashlaymiz. Siradan bitta iltimos bo'ldi. Agar bizani kuzatuvchilar bo'lsa, bitta poddeshka qilib duoda bo'lsanglar bo'ldi bolalar. Sizlarni duoingiz uchun biz mana shunaqa darajaga yetganmiz. Sizlarni poddeshkalar uchun shunaqa darajaga yetganmiz. Ko'raman shu Instagramda, Telegramlarda vaqti boshqacha informatsiyalar berib yuboribdi. Ularga ishonib o'tirmanglar. Mana men sizlarga to'g'ri informatsiyani beraman. Shu bizani detailing xonamiz bo'lardi. Shu detailing xonamizda shu mashinadan yong'in chiqib, skeletlarga o'tib ketdi bolalar. Skeletdan polnisi yonib ketdi. Do'konimizda ham o'sha yarimigacha keldi yong'in. I avtoserizani hammasiga ham o'tib ketgan. Vallohi xudo xolasi hammani rozi qilamiz. Shu mashinani ham egasiga bitta xuddi shunaqa yurgan, shunaqa sasiyanadi Lacetti mashinasini ham olib beramiz. Kommentariyada o'zingizlarni, duoingizni qoldiringlar bolalar. Sog' bo'lasizlar.